keyin o'ttiz to'rtta katta kichik gilamni uzoq yaqin qarindoshlarnikiga tarqatdi shunda yana nima uchun zil xolodilnigini bir emas uchta olganiga rangli televizor bo'lsa sirojiddinning uyidagisi bilan qo'shilib bir emas to'rtta bo'lib ketganiga hech kim chalmaydigan royalning nima keragi borligiga o'zi ham hayron qoldi xotin kishi tillaga o'ch bo'ladi sayfi soqiyevich boshiga tushay deb turgan tashvishni aytishi bilan xotini vahima ichida tilla taqinchoqlarini yaltiroq kiyim kechaklarini burchak burchakka tiqib tashlangan kiyimlik matolarini yashirishga tushdi sayfi soqiyevich avtobusdan tushganida quyosh botib borar guzardagi choyxona oldida o'sgan azamat tollar uchida shafaq o'ynar so'rilarda odam gavjum edi alla kimlar unga salom berdi shekilli sayfiddin aka angrayib qaragancha bosh silkib alik olgan bo'ldi keyin tez tez yurib o'z ko'chasiga kirdi u tezroq uyiga borishni odamlar ko'zidan tezroq yashirinishni xohlardi kungurador qubbalardan naqsh qilib sirli bo'yoq berilgan darvoza ilgari har ko'rganida bir olam quvonch bag'ishlardi bu darvozani u toshkentning manaman degan ustalariga buyurib naqshinkor qilib ishlatgandi o'zgartirish kerak deb o'yladi u bir zum to'xtab ichi qora nokaslar shuniyam gap qiladi hali u bir necha qadam orqaga chekindida qasrdek salobat to'kib turgan uyiga razm soldi bu safar chetdan begona nazar bilan qaradi o'zining uyi ham sirojiddinning ham ko'ziga juda vahimali ko'rinib ketdi guldor jilo berib ishlangan baland karniz yaxlit derazalarga tutilgan naqshli panjaralar o'tgan ketganning e'tiborini beixtiyor tortar edi shunda u yana bir narsani o'ylab eti seskanib ketdi boringki uyini ship shiydam qilib qo'ydi ham ammo bir emas ikkita qasrdek uchastkasining devoriga yopishtirilgan marmar shubani ko'chirib tashlab bo'lmaydiku har qanday ovsar ham shu shubaning o'zi necha ming turishini biladiku xudoning o'zi asrasin dedi u pichirlab salqin darvozaxonadan o'tib hovliga kirdi prezident gullar qiyg'os ochilgan go'yo hozirgina botgan quyosh shafag'ining bir bo'lagi shu hovliga tushib qolgandek gulzorda och pushti nur taralib turganga o'xshar etak tomonga ketgan asfalt yo'lkaning ikki chekkasida sarv daraxtlari saf tortib turar undan narida qora lolalar tovlanib ko'zni olar edi bo'm bo'sh otxonaning eshigi lang ochiq turar garaj oldidagi sement maydoncha bo'sh edi siroj hali kelmabdi deb o'yladi sayfi soqiyvich beixtiyor etak tomonga yurarkan odatda sirojiddin kechqurun kelganida mashinasini shu maydonchada yubordi mashina sirojning nomida birov tegib ko'rsinchi u gulzor chetidan o'tdida shiypon oldiga borib qoldi shiftiga tovus tasviri tushirgan parket pollari yaraqlab turgan mana shu shiypon uning ko'pdan ko'p quvonchli damlariga guvoh bo'lgandi mana shu shiyponda uning nomiga olam olam maqtov gaplari aytilgandi hozir shiypon ham ko'ziga juda xunuk ko'rinib ketdi qani endi o'sha nomardlar deb pichirladi u g'ijinib qayoqqa qochib ketdi hammasi shiypon ostidagi marmar hovuzchada suzib yurgan xon baliqlar uning g'ashini keltirdi ko'mib tashlash kerak u vazmin oyoqlarini arang sudrab ayvon oldiga keldi zinalardan ko'tarilarkan ayvon ostidagi yerto'lada taxta pol tagida turgan pullarni esladi mayli buniku amallab yashirar ammo qo'sha qo'sha kassalardagi pullarni nima qiladi tekshiradigan odamlar xohlasa bir kunda hammasini aniqlab olmaydimi sayfi soqiyevich yarangsib yotoqqa kirdi xona bo'sh o'rtada bitta eski sholcha yotar burchakda temir karavot turar edi uy yorug' bo'lsa ham Sayfidan aka yuragi qisilib kluchatelni bosdi shiftdagi xira lampochka yondi avval mana shu shiftda tilla suv yugurtirilgan chet eldan keltirilgan qandil ming bir xil rangda tovlanar edi endi 40 voltli olmadekkina lampochkaga kuni qoldi shunga qaramay hovuz qilib ishlangan sirli jilo berilgan shift yaraqlab ko'zini olayapti qayoqqa daf bo'ldi bu sayfa soqiyevich xotinini izlab yana ayvonga chiqdi sirojiddinning uyi tomondan xotinining tovushi kelayotganini eshitib o'sha yoqqa yurdi u kirib borganida xotini taxmondagi atlas baxmal ko'rpachalarni yiqitar kelini esa uy o'rtasida indamay qaqqayib turar edi elmira uni ko'rib salom berdi sayfiddin aka alik olmay bosh silkib qo'ydi kalta kessakka o'xshab sumraymay o'l u keyingi paytda kelinidan hadaksiraydigan bo'lib qolgandi oxirgi janjalga sabab bo'lgan tilla qoshiqlar ertasiga topildi shiypon zinasiga tushib qolgan ekan shundan keyin elmira otasinikiga ketib qolmoqchi bo'lgan ammo sayfiddin aka gap so'zni ko'paytirmaslik uchun amallab to'xtatib qolgandi boshiga mana bu ishlar tushganida elmiradan ham gumon qildi kelini o'sha kecha hammalaring o'g'risan deb baqirgani uning esidan chiqmagan edi hozir ham shuni o'yladiyu elmiradan yuz o'girib xotiniga qaradi xotini hech qanaqa taqinchoq taqmagan xalpiragan shtapel ko'ylak kiyib olgan edi ilgarilari og'zini iloji boricha katta ochib kulishga harakat qiladigan xotin endi tishining oqini to'g'rirog'i tishining sarig'ini ko'rsatishga qo'rqadigan bo'lib qolgandi xotin kishi odammi o'yladi sayfiddin aka undan ko'z uzmay tilla baldoqlaringni yashirganing bilan naqd o'ttiz ikkita tilla tishingni sug'urib ololmaysanku gazak nima qilyapsan dedi u jerkib o'nta ko'rpani yo'qotib turaylik harna begona ko'zdan nari tursin olavering oyi olavering dedi hamon uy o'rtasida qaqqayib turgan elmira pinagini buzmay bittasini ham ishlatgan emasman sayfiddin aka yarq etib keliniga qaradi o'shandan beri qaynona kelin araz bir biri bilan gaplashmas edi hozir elmira bu gapni juda xotirjam aytdi u osoyishtalik bilan qaynonasining harakatlarini kuzatar edi umuman bu oilada bo'layotgan yugur yugurlarga elmira befarq qarayotgani ko'rinib turar u go'yo ko'pdan kutib yurilgan ish bo'layotgandek bepisand edi muncha sovuq bu deb o'yladi Sayfa soqiyevich g'ijinib muncha zahar ilonga o'xshaydi gazzamda kelinining gapi qaynonaga og'ir botdi shekilli bobillab berdi yaxshi kunlardan ayab yomon kunga asrab qo'ygan ekansizda men umuman ishlatmoqchi emasdim dedi elmira yana o'sha osoyishtalik bilan uning mana shu gapi umuman ishlatmoqchi emasligi sayfiddin akaning shubhasini yanayam oshirdi suv o'zimizning uydan loyqalangan bo'lmasin tag'in deb o'yladi tez tez yurib chiqib ketarkan hozir u hammadan shubhalanardi ammo eng katta shubhasi sherzoddan o'sha qitmir yozuvchidan edi hamma g'alvani o'sha boshladi deb o'yladi u zinadan tushib borarkan banisada yotganimdayoq ko'nglimdan ya bunaqalar borib turgan pes bo'ladi na o'zi yeydi na boshqalarga yediradi bor bo'lsang ko'rolmaydi yo'q bo'lsang berolmaydi o'shanda ishxonaga kelganda ochiqdan ochiq aytdiku hali yana gaplashib qo'yamiz deb padaringga la'natey asli o'shanda tinchitib yuborsam bo'larkan o'zi qo'lga tushib turuvdi ya birovni urganga uch yil statiya bor axir u asfalt yo'lka oldiga endi yetgan edi mashina signali eshitildi qora volga darvozadan ohista kirib keldi da hovli etagiga garaj oldiga o'tdi sirojiddin mashinadan tushishi bilan sayfiddin aka yaqin bordi sirojiddin eshikni qarsillatib yopib salom berdi u har vaqtdagidek chaqqon ko'zlari o'ynab turar edi yoshda baribir yosh deb o'yladi sayfiddin aka o'g'liga boshdan oyoq qarab mo'ychirak tishlamagan hali hech nimani o'ylamaydi menga qara o'g'lim dedi u sirojiddinni mashina panasiga tortib gap bor sirojiddin yaqin kelib quloq tutdi shunda sayfiddin aka uning og'zidan konyak hidi kelayotganini payqab ko'ngli tag'in g'ash tortdi xotin kishi do'st bo'lmaydi dedi u pichirlab xotiningga ehtiyot bo'l sirojiddin unga yarq etib qaradi rangi o'chib musht tugildi sekin dedi sayfiddin aka yanayam pastroq tovushda ayniqsa hozir ehtiyot bo'lish kerak e, keyin u pichirlab gapirishga tushdi ana o, bu yozuvchi bola borku bu g'alvalarni boshlagan o'sha bo'ladi bilib qo'y mening payimni qirqishga tushgan bu bola xudo ko'rsatmasin gazit pazitga urib chiqsa bormi ish butunlay chuvalashib ketadi tushundingmi sirojiddin ko'kush ko'zlari g'azabdan qisilib ketdi shunaqami dedi tishlarini g'ijirlatib gazetaga yozmoqchimilar hali o'zingni bos sayfiddin aka uning yelkasiga turtdi Hali haliyam bo'lsa balo baloqozaning oldini olish kerak og'ziga siqqanini olsin tinch qo'ysin odamni bu haromi sirojiddin dadasining ko'ziga tikilgancha uzoq jim qoldi sayfi soqiyevich uning xayolidan nimalar o'tayotganini bilmas ammo bir reja tuzayotganini tushunib turardi ha sirojiddin reja tuzardi sherzod to'g'risidagi gap uning uchun kutilmagan yangilik bo'ldi to'g'ri u sherzodning zuhrani mototsiklga mingashtirib ketayotganini ko'rganda bir g'ashi kelgan ammo allaqanday bir artistka uchun u bilan olishib o'tirishni o'ziga ep ko'rmagandi bir kuni bu yigit bilan to'qnash kelishini o'ylagan emasdi rost sherzod samandarov katta yozuvchi sirojiddin uning ba'zi narsalarini o'qigan sherzod bilan institutda uchrashuv bo'lib qolsa studentlar uchun bayram bo'lib ketishini biladi lekin kim bo'lsa ham sirojiddindan chetroq yursin sirojiddin yo'liga to'g'anoq bo'lganlarni bosib yanchib o'tishga kuchi yetadi avval ham yo'lini to'sganlar bo'lgan sirojiddin pul bilanmi boshqa bilanmi ish qilib jig'ini ezib qo'ygan ularni bu safar ham indamay turmaydi nega deganda de sherzod uning dadasiga emas sirojiddinga chox qazyapti uning rejalarini chalkashtirib yuboryapti dadasi to'g'ri aytadi yozuvchi biron g'alvani boshlasa gap chuvalashib ketadi u dadasining beli baquvvatligiga tanish bilishlari ko'pligiga ishonardi undan ko'p ham xavotir olmasdi dadasi ano emas qayoqdan bo'lmasin suyanchiq topadi lekin sherzodning xavfli tomoni boshqayoqda agar u feleton meleton yozadigan bo'lsa shabadasi dadasidan ko'ra ko'proq o'ziga tegadi sirojiddin shuni o'ylab xavotirga tushib qoldi birinchi bo'lib domla chekkaga chiqib oladi o'zi kafedrada domlaning obro'si hamin qadar buni ustiga feleton bo'lib urilgan o'rtog'ining bolasini dissertatsiya yo'qlatish uchun urinib yotibdi degan tanadan o'lgudek qo'rqishi turgan gap bu fikr boshqalarning xayoliga kelmasa ham domla o'zidan qo'rqqanidan shu bahonani o'ylab topadi ustiga ustak fakultetda sirojiddinni jinidan yomon ko'radigan domlaning etagiga osilib yurganini sezib ensasi qotayotgan odamlar son mingta qilich valiyevga o'xshaganlar bo'lsa sirojiddinni domlasi bilan bir sixga tortib kabob qilib yuborishga tayyor balki uning ko'nglida bunaqa niyat yo'qdir lekin sirojiddin bu odamni har ko'rganida shuni o'ylaydi nazarida qilich valiyev har safar unga teshib yuborgudek tikilib qarayotganga qorningda nima borligini bilmaymanu ammo boshingda ilm yo'qligini aniq bilaman deyotganga o'xshaydi shuni o'ylaydiyu har gal uni ko'rganda sirojiddinning g'ashi keladi lekin g'ashi kelsa ham iljayib qo'yadi nima qilsa ham kafedra mudiri axir katta olim shunday odam sirojiddinni bir turtib qo'ysa keyin nima bo'ladi sirojiddin shuncha yelib yugurgani bekor ketadimi domlasiga o'xshagan arzimagan odamlarning oyog'iga shuncha yiqilib indamay ketaveradimi yo'q bu baloning oldini olish kerak dadasi pishiq dadasi yo'lini topib ketaveradi u eng avval o'zining ishini o'ylashi kerak nima bo'lsa bo'lsin o'zining tagiga suv ketmasin nihoyat u bir <laughs> qarorga <laughs> keldi shekilli hamon ro'parasida turib javob kutayotgan dadasiga qarab zahar handa bilan kulib qo'ydi qo'yavering <laughs> dada o'zim gaplashib qo'yaman o'sha mirzoquruq yozuvchi bilan pul bo'lsa changalda sho'rva <laughs> barakalla o'g'lim bir ilojini qil dedi sayfiddin aka iltijo qilgudek bo'lib qancha olsa olsinu tilini tiyib yursa bo'ldi isrojiddin dadasining ko'zlari kirtayib qolganini shu bir necha kun ichida qopdek shalvirab tushganini endi payqadi sakkizinchi sherzod rassomlarning ko'rgazma zalida o'rol tansiqboyev asarlari namoyish qilinayotganini eshitib qoldi u bu rassom asarlarini juda yaxshi ko'rar har bir palotnoga soatlab tikilib qolar har gal ularni ko'rganda qalbida allanechuk viqorli osoyishta tuyg'ular uyg'onardi bugun sherzod ko'rgazmani zuhra bilan borib ko'rmoqchi bo'ldi u teatr oldiga yetib kelganida kun peshindan og'gan havo issiq edi teatrning targ'il darvozasi odatdagidek yopiq turar asfalt yo'l tovadek qizib ketgan ko'ngilni ozdiradigan chuchmal mum hidi anqir edi sherzod beriroqda bekat yaqinidagi zarang daraxti tagida turib ancha kutdi repetitsiya cho'zilib ketdi shekilli zuhra ha deganda chiqavermadi sherzod zerikib bekatda turgan odamlarni tomosha qila boshladi hamma qayoqqadir shoshiladi betoqat bo'lib yo'lga qaraydi ora chora guvillagancha trolleybus kelib to'xtaydi eshiklari taraqlab ochilishi bilan issiqdan bo'g'ilgan yo'lovchilar otilib pastga tushishadi bekatdagi odamlar esa ichkari kirib olsa issiqdan qutuladigandek o'zini trolleybus ko'radi qiyin o'yladi sherzod ulardan ko'z uzmay serquyosh o'lkada yashaymiz deb quvonamizu shu quyoshning o'zi ba'zan qiynab yuboradi odamni kimdir uning yelkasiga qo'lini qo'ydi sherzod burilib qaradiyu ro'parasida turgan sirojiddinni ko'rdi sirojiddin kalta yengli yo'l yo'l ko'ylak kiyib olgan tilla gardishli qora go'zoynagining bandidan ushlab pirpiratib o'ynaganicha jilmayib turardi u sherzod bilan ko'rishar ekan teatr darvozasi tomonga imo qildi ko'zlarida istehzoli tabassum yondi shu yoqqa ishga o'tganmisiz qorovul bo'lib shunaqa bo'lgan dedi sherzod kulib yana bitta shtat bor ekan kelmaysizmi siz ham avval qanaqa ishligini bilaylik sirojiddin yana jilmaydi kelsak kelaveramizda josuz ro'liga munosib odam topilmayotgan emish sirojiddin qah qah urib kuldi sherzodni qo'ltiqlagancha chetga devor tomonga boshladi haliyam shayton arava minyapsizmi dedi yo'l yo'lakay atrofga alanglab ular bekatdan ancha uzoqda allaqanday qurilish maydonchasining atrofini o'rab turgan beton devor tagida de to'xtadilar devor panasi soya bo'lsa ham nafasni qaytaradigan darajada dim qo'lansa mum hidi dimoqni yurardi sherzod bu is qayoqdan kelayotganini endi bildi qurilish maydonida qoramoy eritishayotgan ekan devor ortidan qop qora tutun buruq sir quyundek o'rlab havoga ko'tarilar edi sizga mototsikl yarashmaydi mashina oling dedi sirojiddin soyaga o'tarkan bu gapni u shu qadar samimiy aytdiki sherzod hayron qoldi u chindan ham mashina sotib olishni orzu qilar lekin har safar to'plamlariga pul olganda kattaroq ulushini ayasiga jo'natar qolganini o'rtoqlari bilan o'tirishlarga sarflab yuborar edi hozir sirojiddinning sidqidildan aytgan maslahati eski orzusini yana esiga soldi ko'rarmiz dedi o'ylanib mashina olish qochmas siz ijoddan tashqari maqola paqola ham yozib turasiz a dedi sirojiddin qandaydir beparvo ohangda e sherzod yarq etib unga qaradiyu gapni qayoqqa burayotganini tushundi ha gap bu yoqda ekanda u g'ijinib sirojiddinga qarab qo'ydi dadasi elchi qilib yuboribdida sulaymon rustamovich hali sherzodni yo'qlamagan shuning uchun sherzod sayfi soqiyevichlarning ishi nima bo'lganidan bexabar edi do'ppi tor kelib qopti da de, deb o'yladi u sirojiddinga qattiq tikilib ha maqola maqolam yozib turaman dedi sovuqqina qilib o'shanga ham gonorar olasizmi sherzod kulimsiradi albatta sirojiddin yana ko'zoynagining bandidan ushlab aylantira boshladi qancha olasiz bilmadim dedi sherzod yelkasini qisib bu qanaqa materialligiga bog'liq u sirojiddinning ko'ziga teshib yuborgudek tikildida qo'shib qo'ydi masalan oddiy maqolaga kamroq feletonga ko'proq sirojiddin ko'zoynagini borgan sayin tezroq parparata boshladi